Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlarga Toshkent shahar Yunusobod tumani Zenit Islomobod mahalladan Zenit zavoddan 300 metr kirganda masjid oldidan elitli mahalladan 16 soatli uy topib qo'yganmiz. Ketdik shu uyimizni obzorini qilamiz. Hurmatli obunachilarimiz, bu uyimizni o'zi uchun 230 metrdan skvajinda suv chiqqan, motorlari ham bor, ishlab turibdi. Toza, shaffof suv chiqadi shu joydan. Hurmatli obunachilar, bu binoyimiz 16 sutidan iborat. Xo'p, bu binoyimiz 3 qavatdan iborat, 4 qavat desam ham bo'ladi. Sababi podvalimiz ham bor, podvalimizga ishchi guruh uchun xonalar qurilgan. Endi qorong'i bo'lgani uchun olib bera olmadik. Bu binoyimiz 1600 kvadratga qurilgan. Hamma devorlarimizga toza mramor, travertilla ishlatilgan, sifatli materialdan ishlatilgan. Shu yerda olib kelib, shu yerda o'zi qilingan. Xo'p, bu uyimizga hovlisiga basseynlar qilingan. Uyimizni xonasiga kirilishda sharshara fontan qilib qo'yilgan. Ahamiyat beringlar, o'zini spesial liftga joylab qoldirib ketilgan. Hurmatli obunachilarimiz, bu uyimizda letniy kuxnya qilingan ekan. Kenaylarimga zo'r joy ekan. Kenaylarim mazza qilib o'tdi, yozda ovqatlar pishirib, mana bu yerda o'tiradigan joylar bor ekan. Hurmatli obunachilarimiz, bu kaminga e'tibor berasizlar. Toza mramorlardan qilingan. Ayniqsa devordagi rassom akalarimiz devorda rasmlar chizishgan ekan. Prosta svet yo'qligi sababli xonadonimizda kadrlarimiz ko'proq qorong'i xonalarni ola olmayapmiz, e'tibor bermaysizlar. Keyin aytmoqchi edim, bu uyimizda qurilish to'xtagan. O'zingizlar endi xudo xolisi yog'iga qurilishni davom ettirib ketasizlar. Xolos qanday bog'chami, mehmonxonami qurasizlar. Bu binoyimizda namozxonaga alohida xona ajratilib ketgan ekan. Menga eng yoqqan xona shu bo'ldi. Xonasiga e'tibor bersanglar, kitoblar qo'yishga alohida javonlar yaratishgan ekan. Naqshband o'ymakor akalarim yorib yuborishibdi. Naqshlarni ham arab tilida yozishgan. Xonaga gap yo'q. Taxminan 30 ta 40 ta odam sig'adi bu yerga. Hurmatli obunachilarimiz, boya aytganimdek, bu uyimiz 16 sotudan iborat. Xo'p, uy egalariga srochniy pul kerak bo'lgani uchun o'zi 60 ming dollardan bir sotu narxini qo'yishgan ekan. Bizning obunachilarimizga 55 ming dollardan qilib berdilar. Agar yana bel boylab kelsanglar, yana tushib beraman deyaptilar, lekin oladigan joy.